Assalomu alaykum. Yosh fermer ilovasiga xush kelibsiz. Ilovamizga ro'yxatdan ikki xil usulda o'tiladi. Birinchisi yosh fermer sifatida. Bu uchun siz prezidentning 153-qarori asosida yer olgan bo'lishingiz kerak. O'z hosilingizni kiritib daromad qila olishingiz uchun ro'yxatdan o'tishda pasport ma'lumotlari, PNFL va telefon raqamingiz orqali tizimga kirish amalga oshiriladi. Ikkinchisi oddiy foydalanuvchi sifatida esa faqat telefon raqamingizni kiritasiz xolos. Endi esa qanday qilib hosilingizni kiritib, o'z profilingizni bezashni hamda hosilimizni kiritishni o'rganamiz. Hosil kiritish tugmasini bosamiz, faoliyat turini tanlaymiz, masalan poliz ekinlari. Ekilgan vaqtimizni kiritamiz. Bir hafta oldin ekdim deylik, ekin maydoni necha sotiq yerda ekanligini belgilaymiz va maydon hajmini kiritamiz. Ko'rib turganingizdek ilova jarayonidagi hosilni avtomatik saqlaydi. Yosh fermermisiz? Hosil olishda tajribangiz yo'qmi? Endi mobil ilova orqali siz yetishtirayotgan mahsulotingizni aqlli sun'iy intellekt yordamida parvarishlash jarayonlarini o'rganishingiz hamda mahsulot haqida ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Bir hafta oldin ekkanim uchun bizda bir haftalik ishlar hamda yerni tayyorlash va tavsiya etiladigan navlardan tortib hosilni yig'ishgacha bo'lgan jarayonlar bosqichma-bosqich ko'rsatilmoqda. Endi esa hosilimiz bor, undan daromad olmoqchimiz. Buni qanday qilamiz? Bozor qismida mening e'lonlarim degan bo'limimiz bor. Siz mazkur bo'lim orqali yetishtirgan mahsulotingizni e'lon berish yordamida sotishingiz mumkin. Mahsulotingizni sotdingiz va daromadga ega bo'ldingiz. Mobil ilovada daromad yaratmoqchimisiz? Faoliyat turiga sabzavot ekinlarini tanlaymiz. Ekinimizga oqbosh karamni tanladik. Ekilgan vaqt va yer hajmini kiritamiz. Ilovaga tayyor hosilimiz ma'lumotlarini kiritsak, daromad qismiga o'tishimiz mumkin. Daromad qismi uchun burchagidagi shu tugmani bosamiz. Daromad kiritishni bosamiz. Daromad qo'shish uchun hosilimiz qancha kilogrammdaligini kiritamiz. Sof foydamizni so'mda yozamiz. Tayyor. Bitta hosilimiz uchun daromad bo'limini ochdik. Ilovada undan tashqari yosh fermerlarimiz uchun bir qancha qulay imkoniyatlar mavjud. Yangiliklar bo'limi. Yangiliklar bo'limi orqali eng so'nggi qishloq xo'jaligiga oid yangiliklarni bilib borishingiz mumkin. Fermer fikr mulohazalari bo'limi. Fermerlar hikoyalari, layfhaklari hamda sirlari haqida bilib borishingiz mumkin. Bozor qismi orqali statistika, eng top mahsulotlar eksportidan xabardor bo'lasiz. Darsliklar bo'limi orqali esa bepul o'quv qo'llanmalar, kitoblar va ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Xizmatlar bo'limi orqali foydali linklar, laboratoriyalar, inspektor bilan bog'lana olishingiz va yana bir qancha imkoniyatlarga ega bo'lishingiz mumkin. Biror murojaatingiz yoki savol taklifingiz bo'lsa, biz doimo aloqadamiz. Murojaatlar bo'limi orqali bizga muammoingiz, savol taklifingizni yo'llashingiz mumkin. Hoziroq ilovamizni Play Market yoki App Store dan yuklab oling. Yosh fermer, O'zbekiston qishloq xo'jaligi yorqin kelajagini birga quramiz.